Assalomu alaykum, hurmatli teletomoshabinlar, studiyamizga taklif qilingan hurmatli mehmonlar, ekspertlar, xush kelibsiz. Munosabat ko'rsatuvining bugungi soni kelajak o'yinlari, O'zbekiston qanday qilib kibersport markaziga aylanish mumkin? Kibersportning o'zi nima? Mana shunday juda bir dolzarb mavzuga bag'ishlanadi. Endi ko'rsatuvimizni xush xabardan boshlaymiz. Farmon aka, Qudus aka, meni hozir o'sha siz ham ishingizda bilasiz, bu hayajonni yashirolmayapsiz. Men ham mana o'tirganlar ham studiya, assalomu alaykum studiya o'tirganlar, assalomu alaykum tomoshabinlar. Nima uchun bilasizmi, faxrlanish degan narsa borda, g'urur degan narsa. Farzandimiz bir narsaga erishib qolsa, nevaramiz qanday xursand bo'lamiz? Qarangda, butun xalq o'zini farzandidan, butun O'zbekiston xalqi qarang, xursand bo'lyapti. Endi bu xursandchilikda masalan aynan eng ko'p his qilgan bu davlatimiz rahbari bo'ldi. Har bitta g'olib bilan bitta suhbatlashish, har bitta g'olibga tabrik aytish yoki har bitta g'olibni kutib olishida uni tomosha qilishni tashkil etishni topshirish, bular bu nafaqat aytaylik bir sportga bo'lgan e'tibor, bu odamga bo'lgan e'tibor, iqtidorga bo'lgan, jasoratga, mardonavorlikka bo'lgan e'tibor bu narsa O'zbekistonda. Buni tan olishimiz kerak. Endi qarangda, sport aslida bu shunchaki harakat emas u. Shunchaki jasorat emas. Aql bilan harakat uyg'unligi bu tarjimasi. Hech qaysi sportchi tavakkaliga harakat qilmaydi. Hatto oddiy yuguradigan ham, haligi oddiygina bokschi ham yoki suzuvchi ham, oddiygina o'qituvchi ham o'zidan o'ziga harakat qilib tavakkal otmaydi. Maqsadni aniqlaydi, ilmiy harakat qiladi, hammasini o'ylaydi. Bu aqlli insonmi shu? Sportchi degani faqat bilagidagi emas uni. U nihoyatda o'ylaydigan narsa. Mana shu darajaga yetishgan uchun ham O'zbekiston chempion bo'ldi ko'p narsadan. Bilasizmi, bu shunchaki tasodif emas yoki falon yillik harakatgina emas, unga ilmiy yondashildi. Sport maktablari joylarda, bolalar sport maktablari, hamma olimpiya turlari bo'yicha xohlagan qishloqingizda hozir o'yin turlari bor. Mana bu ommalashuvi yangi chempionlarimizga yo'l ochib berdi. Endi qarang, bitta chempion chiqarish uchun bir tasavvur qiling, men hisoblab ko'rdim. 50 ga yaqin odam xizmat qilar ekan Qudus aka. Mana qarangda, bandiga ham ta'minlanyapti. Sport zali quryapmiz, trenerni ishga olyapmiz, murabbiylarni. Unga sport jihozlari yetkazib beryapmiz, musobaqalar o'tkazyapmiz, g'oliblarni taqdirlayapmiz. Bundayog'ida ota-onalar ham band bunga. Hammasi band. Agar hozir chempionlarni bir qishloqlarni hisoblab ko'rsangiz, hammasi o'zini atrofida jamoa yiqqani uchun, o'zini atrofida kuch yiqqani uchun o'sha hokimliklarda. Demak, sportni ommalashtirish uchun katta qilingan harakatlar uchun bo'lyapti. Mana davlatimiz rahbarimiz tashabbusi bilan qilingan 5-6 yilda ichida erishgan yutug'imiz bu. Biz endi orqaga ketolmaymiz, chunki maktablar paydo bo'ldi. Mana Samarqandning o'zidan ham Diyorani chiqishlari bular, men juda yaxshi taniyman. Masalan, uni oilasini ham o'zini hamda. Bu tavakkalchilik bilan bo'lgan emas, bu tasodif bo'lgan emas bu narsalar. Bugun ertaga bo'lishi kerak bo'lgan narsalardi bular. Ana endi rag'bat haqida. Qudus aka, ko'ryapsizmi? Avvalambor davlat rahbarini telefon qilishi, kutib olishi, tabriklashi, buni o'zi bir katta rahbar. Albatta, men tushunaman. Lekin qarang, moliyaviy jihatlarda nega? Nima uchun? Ko'pchilik aytyaptiki, kamroq berish kerak, ko'proq berish kerak. Qiziq ekansiz. Biz nimani istaymiz? Qani, meni ham nevaram, meni nevaralarim diyora bo'laman deb chopib shug'ullansa 10tasi. Kimni nevarasi yana aytaylik, Bahodir bo'laman deb borib shug'ullansa. Yo, bu nima degani bu? Demak, iqtidorlar boradi yerga, hamma boravermaydi. Kuchi yetgan boradi. Sportda masalan oshnog'igasi tanichilik ketmaydi yerda. Va oxirga aytmoqchi bo'lganim, qarangda, O'zbekistonning g'olibligi aynan Ostonadagi uchrashuvlarga to'g'ri keldi. Bu Ostona uchrashuvlaridagi O'rta Osiyo, Markaziy Osiyo davlatlari rahbarlarining o'zaro bir-biriga inoqligi va bir-biriga qilgan muruvvatlari, hurmatlari, davlatimiz rahbarini orden bilan juda katta hurmat bilan nima taqdirlanishi bular, hammasi olimpiada g'oliblari o'yinlar davriga to'g'ri keldi. Va Qirg'iziston bilan O'zbekiston, O'zbekiston bilan Qozog'iston va boshqa qo'shni davlatlar bilan bo'lgan munosabatlarimiz bizni Markaziy Osiyoning mentalitetini, uni obro'sini ko'rsatib berdi. Uni an'analarini ko'rsatib berdi. Bunday yoki xalqni masalan har bir o'sha o'zini raqibini jo'natib qo'yishlari, demak, sport
bu nafaqat aytaylik bu tinchlik elchisi. Bu demak millatlar o'rtasidagi munosabatlar do'stlik elchisi ham. Ana shunday sportchilarimizni bugun chin ko'ngildan Samarqand bayramida bizdan chiqqan g'oliblarni nasib etsa kelyapti yo'lda kutib olamiz. Uni albatta televizorda ko'rsatamiz. Hozir esa mana davrada o'tirgan shu sportga ozgina bir sem hissasini qo'shgan ukalarimni, opalarimni, singillarimni chin ko'ngildan tabriklayman. O'zbekiston xalqini tabriklayman. Davlatimiz rahbarini tabriklayman. Hamisha omonlik bo'lsin. Sport nafaqat tinchlikka, do'stlikka ham, yaxshilikka ham, millatning rivojiga ham xizmat qilaversin. Rahmat e'tiborlaringiz uchun. Marhamat. Ustozimiz Farmon aka gapirgan gaplaridan keyin o'zi gap ham qolmaydi. Farmon aka assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Men aytmoqchi bo'lgan gapim haqiqatdan ilgari O'zbekistonni kim bilardi? Kim tanirdi? Men o'zimiz ko'p chet elga chiqqanmiz, O'zbekiston desak ko'plar bilmasdi. Qanaqa davlat, nima bu? Mana hozir shu sportni orqasidan, yoshlarimizning g'alabalarini orqasidan O'zbekistonni dunyo taniyapti. Bundan tashqari mana ilgari ko'rganmiz Soyuz payti rahbarlarimiz qaysi rahbar har bitta sportchiga telefon qilib, "Bolam, qizim" deb mehr berib, "Yutding, shunchalik O'zbekistonga shunchalik bir nomi chiqdi" deb bundan katta motivatsiya yo'q. Bilasizmi, bu shunaqa motivatsiyaki, misol uchun boshqa yoshlarimiz ham shuni ko'ribchi, har bir oilada ota bor. Mana men ham otaman, otalarimiz bizaga bir yaxshi ish qilsak, boshimizni silab bir qanaqadir rag'batlantirish bersa, shunga xursand bo'lib, yana shu ko'rsatkichlarimizni yaxshi qilishga harakat qilardik. Shunaqa bir otamiz mana shunaqa har bitta sportchiga, mana shunaqa yurtboshimiz motivatsiya berib turgandan keyin kim harakat qilmaydi? Bu haqiqatdan O'zbekistonni dunyo tanishi, O'zbekiston o'zining o'rnini bo'lishi, mavqeini katta bo'lishi shu bizani sportchilarimizga mana shularga rahmat, katta rahmat. Bizani tanigani, yurtboshimiz, biz shuncha xalq. Men misol uchun o'zim doim aytaman, men o'zbek bo'lganimga, o'zbek millatiga bo'lganimga men faxrlanaman. Men shu misol uchun chet elga chiqqanda ham Amir Temur, boshqa o'sha katta-katta o'sha ajdodlarimizdan gapirsam, to'g'ri biladi. Lekin hozirda endi mana borib qaysi yurtdansan? Men Bahodir Jalolovni taniysanmi? Rasmdagi tushyapti kelib. Mana shu odam bilan men o'z bitta yurtdanmiz, O'zbekistondanmizmi? Biladi. Mana shuni o'zi katta gap. Shuning uchun men haqiqatdan ham o'zimni nomimdan butun mana O'zbekiston xalqi, o'zimiz mana bu yurakdan samimiy tabriklayman. Shu yoshlarimizni, avvalambor yurtboshimizni tabriklayman, butun rahbarlarni, butun O'zbekiston xalqini tabriklayman. Bu hammamiz juda biz uchun hamma katta yutuq. Endi bizani yoshligimizda Abdujabbor aka bitta yarimta bokschi chiqib qolmasa, o'zbeklarning ichida shu bitta afsonaviy Rifat Rizqiyevni bilardik. Shu odam bilan ham misol uchun davlat rahbari "Bolam, o'g'lim" deb gaplashmagan. Mana hozir rag'batlantirmagan. Xudoga shukr, boksdan biz mutlaq chempionmiz. Mutlaq. Birorta davlat, na Kuba, na Amerika, Farmon aka to'g'ri aytdi, biz faxrlana bilishimiz kerak. Super og'ir vaznda mana Bahodir teng topilmadi-ku. Mana yurtboshimiz tashabbusi bilan sport maktabi ochildimi Yunusobodda? Bekorga emas, bu e'tibor berilishi. O'zlari kelib ochdilar, mana ko'rdilar. Haqiqatan buni natijasi-da bu. Albatta, hammasi shuni natijasi. Sport endi qarangda 206 ta mamlakat orasida biz 13-chi o'rinda egalladik. Kamida 70 ta o'ta rivojlangan mamlakatlar bor. Misol uchun Osiyo qit'asida 4-chi, postsovet makoni, islom olami va turkiy dunyo miqyosida eng yaxshi natija. Qo'shnilarimizga ham rahmat. Birodarlarimizga, do'stlarimizga rahmat. Hammasi qo'llab turishdi. Millat nima deydi, bir xalqni yana ham sport mana shunaqa bir-biriga yaqinlashtiradi-da. Marhamat. Shu olimpiada bo'yicha biror fikringiz bo'lsa, marhamat. Marhamat. Haqida ham ikki og'iz aytib o'tmoqchiman. Fan klub O'zbekistonni o'sha bizani sportmenlar qo'llab-quvvatlashga borgan o'tta katta bizani jamoamiz bor-da, fan klubimiz bor. Ular ha, do'ppilarni ko'tarib, bizani milliy kiyimlarni kiyib O'zbekistonni dunyoga qarashib, biz endi ijtimoiy tarmoqlarda o'shani kuzatib turib bizda. Uladakasi yo'q. Hozir Rossiya kanallari, Yevropa kanallari, Amerika qit'asi kanallari hammasi sport qop ketib, bizani o'sha fan klubimizni o'sha ani barabarla chalib, o'sha har xil musiqaviy o'sha anaqa instrumentlarda o'ynab, o'sha bizani nima desa bo'ladi, sportmenlarga katta bir nima desa bo'ladi, kuch berib, motivatsiya, rag'bat berib, o'sha poladami, ko'chadami, aeroportdan kelishganda, o'zi o'zbeklar kelayotgani ma'lumda, o'zi ashulalarni aytib, o'sha bizani milliy ashulalarni aytib, o'sha fan klubga ham ming rahmat. Babir ular ham
shijoat beradi ba'zi spasmenlar ko'radi deb o'sha narsani ko'rganda o'xma harakat qilishim kerak, orqada bular turibdi, yurtboshimiz turibdilar, xalqimiz turibdi degan holda ular ham ba'zi harakat qiladi. O'shanga fan klubi ham bu yerda o'rni bor. Azgina bo'lsa ham, lekin ba'zi o'rni bor deb o'ylayman. Juda ham chiroyli qilib. Men oldin orzu qilardim. Haligi Ispaniya, Portugaliya futbol bo'lsa, fan klublari shaharma shahar yurib, biz ham qachon shu kunlarga yetishamiz derdim. Mana bizlarni bayroqlar ko'rsatib, manzola tanisamiz, taniyman desa, bu O'zbekiston desa, ularga futbolkalar berib, bizlarni chopqonlarni kiydirib, fan klubi ishiga, lekin men qoyil qoldim. Barakalar. Xo'sh, kimda yana qanaqa fikr bor olimpiada bo'yicha? Albatta, olimpiadachilarimizni yana bir marta tabriklayman o'zimizni tomonimizdan. Juda katta yutuq, O'zbekistonni yanada tanitishdi. Xususan o'sha fan klubi ishini yuqorida ta'kidlab o'tishdi. So'zsiz fan klubni bu yerda juda katta ishi bor. Balki bu ish qanaqadir sahna ortidagi ish sifatida ko'rilar, lekin kibir sportchilardan kam ish qilishmadi. Har xil o'sha ijtimoiy roliklar ishlashdi. Bu taqsimga loyiq. Katta rahmat. Yana kimda qanaqa fikr bor? Fikr bo'lsa, tabrik bo'lsa, marhamat. Yo sizlarga ta'sir qilmadimi ishtimi? Albatta, bu juda katta ta'sir qildi. O'sha har bitta sportchini ko'rib, kuzatib bordik ijtimoiy tarmoqlar orqali va bevosita o'sha to'g'ridan-to'g'ri har bitta olingan oltin medal va O'zbekistonni o'sha reytingda yuqorilab borayotganligini o'sha rankni ko'rish juda hayajonli bo'ldi. Birinchidan, ikkinchidan fan klubga men ham to'xtalib o'taman. Marhamat. Bu juda o'sha ijtimoiy tarmoqlarda, misol uchun biz Misr bilan, Ispaniya bilan o'ynadik futbolda. Shunaqa fikr bo'ldi. To'g'ri, biz futboldan yutqizdik, lekin qo'llab-quvvatlash bo'yicha o'sha chempion bo'lgan komandadan ham o'tib tushdik degan fikrlar bor va bu o'z navbatida berilgan e'tibor, qo'llab-quvvatlash, yaratilgan sharoitlarni bir natijasi o'laroq qozonilgan g'alaba, 13-chi o'rin, bu katta ish. Va o'z navbatida butun bir xalqdan, bir oddiy odamlardan tortib o'sha imkoniyati bor kim bo'lsa borib sportchilarimizni qo'llab-quvvatlagani, bu o'sha imkoniyatlarga, bir sportchilarimizni natijalariga bir katta yordam va labbay deb javob berish bo'ldi deb o'ylayman. Rasman mana shu sportchilarimiz o'zini tutishi ham odamlarda havas uyg'otayaptida. Ba'zi boksyorlar bor, hali jang boshlanmasdan bir-birini haqorat qilishga o'tib ketadi yoki kibrga berilib ketadi. Bahodir o'zi alpomishda yigit, lekin qo'lini ko'ksiga qo'yib, agar shu zarba yeyotgan bo'lsa, ja oxirigacha olib bormayapti-da. Bilayapti o'zini qo'li ustunligini madaniyat bilan. Hasanboy Do'smatov, buni qarang, endi professor deyishar ekan uni. U eng aqlli kombinatsiyalar qiladi. Ulug'bek o'zini tutishiga, bizlar trener haqida ham to'xtalib o'tmoqchiman. Boks bo'yicha trener, hattoki Qirg'izistonni bitta boks bo'yicha treneri kelmabdi-da. Abzani boksyor borib, endi ba'bir musobaqada hamma bir-biriga do'st bo'la olmaydi. Masalan, u Qirg'iziston, bu O'zbekiston, lekin ba'bir borib, o'sha bizani trenerimizni boks bo'yicha o'sha Qirg'izistonlik, endi yon qo'shning, jon qo'shning degan munosabat, yaxshi munosabatda bo'lganimiz uchun borib, o'shanga sekundantlik qilib, o'sha bola yutdi. O'sha sar, balki trener bo'lmaganda, o'sha bizdan trener unga sekundantlik qilmaganda, balki unga o'sha kerakli motivatsiya yetmas edi-da, mani trenerim yo'q, nima qilaman deb o'zi bitta uglda o'tirardi, hech kim yo'q. O'sha bizani trenerimiz unga motivatsiya berdi-da, u o'sha bola oldi 3-chi o'rinda ba'zi bo'lganda. Nafaqat fan klublariga biz rahmat aytamiz. Shu olimpiadaga borgan, mayli yutuq olmagandir, to'g'rimi noto'g'rimi, ishtirok etgan hamma o'yinchilarimiz bizning zamonamiz qahramonlari hisoblanadi. Chunki olimpiadaga borishni o'zi insondan qancha mehnat, matonat, litsenziya olish ham oson bo'lmas ekanda. O'sha yerdagi shifokorlarimiz, murabbiylarimiz, yuzlab balki shunaqa odamlar sahna ortida turib olimpiyachilarimizni qo'llab-quvvatladi. Qarang, Bahodir Jalolov 2 karra olimpiya chempioni. Hasanboy Do'smatov 2 karra. Ulug'bek Rashidovmi? U ham 2 karra. Mana qo'sha-qo'sha oltin medallar bo'lar ekan. Xudo xolasa bundan buyon sportimizga yanada e'tibor oshadi. 100 minglab, men ishonchim komil, bolalar, men shu yoshim katta bo'lsa ham boksyor bo'lgim kelib ketyapti. Shu olimpiya chempionlariga havas qilib havas sport bilan shug'ullanib ketadi. Ko'rasiz. Chunki e'tibor bor. Ularni har qancha e'zozlasak arziydi. Endi mana
bugungi mavzuyimiz ham kibersport. Bu biz uchun yangilik. Lekin sizlar uchun yangilik emas. Shuni bir tushuntirib beringlar. Kibersport bu siz balki ko'rib o'rgangan, balki o'rganmagan gadjetlar orqali o'ynaladigan o'yinlar ichidagi musobaqa. Bunda insondagi intellektual ilm oshadi. O'ziga yarasha foyda va zararlari bor. Bunga hali keyinroq to'xtalib o'tamiz, lekin tushuncha bo'lishi uchun bu kibersport bu shunchaki o'yin ichidagi musobaqalarga biz kibersport deb nomlaymiz. Kibersport mana 22-yildan boshlab O'zbekistonda sport turlari qatoriga rasman kiritildi. Bu bo'yicha o'sha prezidentimizning qarori ham qabul qilindi. Shundoq. Kibersportni o'ziga to'xtaladigan bo'lsak, oldin mana biz o'zimiz ham maktabda o'qib yurgan paytlarimiz darsdan keyin o'sha kompyuter xonalarga borib o'ynaganimizda yoki uyimizdagi kompyuterimizda o'sha har xil o'yinlarni o'ynasak, ota-onalarimiz ko'rib vaqtingni behuda o'tkazma. Bu senga hech qanday foyda olib kelmaydi. Kelajakda bundan hech narsa topmaysan. Qo'y deb bizani dakki berardi, urishardi. Va o'sha kompyuterdan, kompyuter o'yinlaridan uzoqlashishga majbur bo'lardik, chunki o'sha bilim olishimiz kerak, o'qishimiz kerak, maktabga borishimiz kerak, institutga tayyorlanishimiz kerak. Hozirga kelib esa bu hobbi deb oladigan bo'lsak, kibersport turlarini. Bu hobbini orqasidan yoshlarimiz o'zini qiziqishdan kelib chiqib daromad topsin. Bo'sh vaqtini mazmunli o'tkazib, jamiyatda o'zini o'rnini egallash uchun ham shu qiziqishini orqasidan o'zini ko'rsata bilsin, imkoniyatini, qobiliyatini ko'rsatsin deb shu sport turiga kiritib, bu imkoniyatni yana ham kattaroq anaqada miqyosda olib berdi. Kibersportda o'ynab, demak endi yosh daromad qilishi mumkin. Va o'zini qobiliyatini ko'rsatgan holda mahalliy tanlovlarda, mahalliy musobaqalarda vaholanki o'sha jahon chempionati deydigan bo'lsak, xalqaro turnirlarda ham o'zini o'rnini egallab va bugun olimpiada chempionlarimizni tabrikladik. Bilamizki, 25-yildan boshlab kibersport turlari ham olimpiada o'yinlariga kiritildi. Demak, kibersportchilarimiz ham endi olimpiadada o'zini qobiliyatini ko'rsatib, o'zini o'sha boshqa kibersportchilar orasida eng zo'rligini isbotlab O'zbekiston bayrog'i yuqoriga ko'tarildi. Kibersportchilar ko'p ekanda. Albatta. PUBG Mobile oladigan bo'lsak, mana studiyada hamkasbimiz bor, professional PUBG Mobile kibersportchi. Tencent kompaniyasi, Xitoy kompaniyasi bu PUBG Mobile o'yinni ishlab chiqqan tashkilot. Bu tashkilot O'zbekistonga o'zini o'sha serverlarni olib kirgandan keyin ushbu o'yinni o'ynaydigan yoshlarimiz soni 1000 oshdi. Bir kunda 1 millionga yaqin yoshlar ushbu o'yinni o'ynaydi. Onlayn o'ynaydi. Bir kunda. Bu yerda hozir o'sha professional kibersportchimiz mana o'zlari aytib bersin. Qani? Marhamat do'stim. To'g'ri aytdilar. Hozirda O'zbekistonda O'rta Osiyo bo'yicha O'zbekistonda eng yuqori statistika, ya'ni natija ko'rsatilyapti va shuning uchun ham PUBG Mobile'da bo'lib o'tadigan jahon chempionati 2025-yilda O'zbekiston mezbonlik qiladi va bu o'yin orqasidan faqatgina yoshlar emas, balki davlatimizga ham turizmni ham rivojlantirishga katta hissa qo'shiladi va bu oldingidek faqat o'yin o'ynash emas, endi balkim bir kasb sifatida ham qaralyapti hozir. Endi masalan, oddiy o'yin o'ynaydigandan kibersportchining farqi nima? Oddiy o'yin o'ynash u gaming. Hamma o'yin o'ynab o'tiradi-ku bolalar. To'g'ri. Oddiy u hobbi uchun o'yin o'ynab o'tirish bu gaming deyiladi. Biza xuddi o'sha turnirlar orasida o'ynaydiganlar orasida o'tkaziladigan turnirlar, musobaqalarda qatnashamiz va bu kibersport deb nomlanadi. Sizlar demak, o'sha dunyoda qanaqadir assotsiatsiyalar bormi, klublar bormi, shunga bir o'xshash qanaqa bir tashkiloti bormi? Bu ham xuddi oddiy sportdagi qarayveringda bu narsaga ham. Bularda ham demak komandalar bor, turnirlar bor, davlat miqyosida, demak mahalliy, masalan uchun kichik regionda, katta regionda va global darajadagi bu yerda musobaqalar bo'ladi. Demak bu musobaqalarga bu yerda har xil, demak variantlar bor.
komandalar chiqadi yo individual chiqsa bo'ladi. Masalan, uchun olimpiadada ham xuddi shunaqa-ku, komandali o'yinlar bor va individual o'yinlar bor. Boksda, masalan, 2 ta 3 ta odam biri bilan urushmaydi. Bitta odam urushadi. Bu yerda ham xuddi shunaqa. Demak, har xil miqyosli chempionatlar bor. Bu chempionatlardan demak, eng baribir zo'ridan zo'ri chiqadi. Aqlliroq, epchilroq, kuchliroq qaysidir tomondan kimdandir ustuvorroq yoshlar o'sha kimnidir yengib chiqib, o'zini demak, o'sha kuchini, o'sha virtual o'yinni ko'rsatgan holda chiqib yengib chiqib chempionatlarga chiqadi va u chempionatlarni demak, o'zini fondlari bor. Fondlari o'tda juda ham katta. Demak, 500 ming dollar, 1 million dollar, 3 million dollar, 5, 10 million dollargacha hatto boradi. U qanaqa qilib to'planadi? Demak, o'sha o'yin chempionat boshlanishidan oldin o'sha yerda demak, har xil podpiska, demak, o'sha har xil obunalar ochiladi. O'sha obunalarga odamlar demak pul to'laydi. O'tda har xil narsalar sotiladi. Virtual narsalar, har xil. Hattoki CSGO degan o'yin bor. U CSGO da hattoki bir pichoqlar bor. U pichoqning narxi 100 ming dollar turishi mumkin. Uni ushlamaysiz. Masalan, uni teyib hishasi qilib ko'r, lekin u pichoqni sizda ko'rgandan keyin kimdir pichoqni ko'rsa, o'sha o'yin fanatlari ko'rgandan keyin, "O, bu 100 ming dollarlik pichoq" deydi-da, keyin sizga ergashadi. Sizning followerlaringiz o'shandan ketidan ko'payadi. Demak, hattoki bu yerda oddiy o'yinni ketida biznes ham qilishadi. Demak, o'sha o'yindagi narsalarni bir-birligiga sotishadi ham. Buni ketidan bunaqa maqsadda ham hattoki pul qilish imkoniyatiga ega kibersportda. Insonda aqli rivojlanishiga qanaqa ta'sir ko'rsatadi? Chunki kompyuter o'yini deganda biz odatda nimani tushunar edik? Bolalar vaqtini bekor o'tkazadi, baqiradi, chaqiradi, o'ynaydi, otadi. Haliga endi qurol sun'iylardan-da. Albatta, siz aytayotgan narsa o'sha u narsa hozir ham bor. Shunchaki vaqtini behuda o'tkazayotgan, shunchaki vaqtini o'tkazayotgan yoshlar ham bor. O'yinni deylik, o'yinga kirib bemaqsad o'ynashadi. Biz ularni shunchaki gaming yo'nalishidagi o'yinchilar deymiz, ya'ni shunchaki o'yin o'ynab o'tiradigan o'yinchilar. Biz esa ko'proq kibersport yo'nalishida, deylik, shu musobaqalar tashkil etiladi va shu o'yinlarda jamoalar ishtirok etadi. Mana xususan boya chuqurroq to'xtalmadik, aynan mana shu o'yinchimiz o'z jamoasi bilan bir necha kundan keyin Nepalni Katmandu shahriga uchib ketadi. Tashkilotchilar tomonidan deylik, barcha narsa albatta moliyalashtiriladi va o'sha yerda salkam bir oy davomida musobaqada ishtirok etib, so'rin jamg'armasi adashmayotgan bo'lsam 200 ming AQSh dollaridan oshiqroq o'sha musobaqada ishtirok etishadi. Buni o'zining shaxsiy shuncha puli bormi 200 ming dollardan oshiqroq? Yo'q, umumiy so'rin jamg'armasi albatta shunaqa. Menimcha 3 million bo'lsa kerak-a? Va albatta ularni klubi ham bor. Deylik, O'zbekistonda ham mana shu narsa, O'zbekistonga ham mana shu narsa kirib kelgan, ya'ni mahalliy sponsorlar orqali, katta-katta homiylar orqali katta kibersport klublari tashkil etilmoqda va o'sha kibersport klublarining a'zosi sifatida, o'yinchi sifatida Hamidulla hozir o'z fikrlarini ham aytib o'tsa bo'ladi. O'yinchilarni alohida juda qiziqarli. To'g'ri aytdilar. Kelasi hafta Nepalning Katmandu shahrida bo'lib o'tadigan Osiyo chempionatiga uchib ketamiz va u yerda sovrin jamg'armasi 200 ming AQSh dollarini tashkil etadi va undan oldin bu kuzgi chempionat hisoblanadi va bahorgi chempionatda ham men o'zim jamoam bilan Osiyo chempionatida qatnashdim va u yerda finalgacha yetib borib, finalda ham yaxshi rezultat ko'rsatishga muvaffaq bo'ldik. Va u yerda ham sovrin jamg'armasi 200 ming AQSh dollari bo'lgan edi. Sizlarni komandaga berdimi? U endi bo'linadi-da, 20 ta obshiy 20 ta komanda qatnashadi va o'sha nechinchi o'ringa olishingizga qarab qanchadir sovrin jamg'armasi bo'lib beriladi sizga. Shunaqa. Endi uchgan, uchmagan taqdirda ham o'yinchilarni alohida klubidan oladigan oyligi bor. Buni ham inobatga olish kerak, ya'ni o'sha sportchilarda qanaqa klubidan, deylik, futbolchilarni olaylik, jamoasidan qanaqa oylik olsa, bularda ham xuddi shu, deylik, sistema yutishgan, yutishmagan taqdirda ham baribir oyliklari bo'ladi. Xo'sh, bu savolim bor edi. Marhamat. Nimaga? Siz hozir mana shu ko'rsatuv orqali aynan hozir bizda 13, 14, 15 yashar yoshlarimiz bor. Maktabga ham bormay, masalan, PUBG ni o'ynab yotibdi. To'g'risi shunaqalarga borki, pulga ham o'ynab yotibdi, o'zligisini orasida bir interes qilib. Men aytmoqchiman-ki, men bu narsani noqonuniy yoki bir taqiq qo'ymoqchi emasman. Bu yaxshi narsa.
o'zingiz aytib turibsiz, PUBG bunaqa o'yinlar o'ynash uchun aqli rivojlanish bo'lish kerak. Ya'ni siz mana hozir eting. Ingliz tilini agar bilsangiz, ingliz tilini bilishingiz, matematika, mana shu fanlarni yaxshi o'qiganingizni, boshqaganingizni siz yoshlarga shunaqa anaqa bir namuna bo'lishingiz kerakki, hozirgi aynan shu o'rta maktabda berayotgan ta'limini ham o'qish kerak. Shu oliy ma'lumotda agar haqiqatda IT sohasini qiziqayotgan bo'lsa, shu texnologiyalar, yuqori texnologiyalar bo'lsa, shunga qiziqishini bildirish kerak va har bir ota-ona, mana men misol uchun o'g'lim 13 yoshga, mana bugun 13 yoshga to'ldi. Mana 5 yoshda shaxmat o'ynaydi. Menga bildirgan, qiziqtirgan, mana shu narsaga qiziqaman. Men ham shu bo'yicha yo'nalish bo'yicha bunga o'sha repetitoriga, boshqasiga sharoit yaratib berganman. Mayli, qiziqayotsanmi, shu soha bo'yicha ketgin deyman. Ya'ni ota-onalarga ham biz mana shu ko'rsatuv orqali mana siz hozir shu kursdan oldin savol berdim. O'qishlaringiz qanaqa bo'lgan? Nechiga o'qigansiz? Bekorga savol bermadim. Siz hozir mana yaqinda O'zbekistonimizni, shonimizni himoya qilishga ketyapsiz. Boshqa mana sportchilarimizga o'xshab. Siz shunaqa bir savolimga javob beringki, o'qishlaringiz haqida ma'lumot bering. Aynan yoshlarimiz faqatgina o'sha PUBG da pul ishlar ishlasa bo'lar ekan. Yo'q, moddiy tomonini o'ylashmasin. Agar har bir odam faqat moddiy tomonini o'ylaydigan bo'lsa, yuksalish, rivojlanish bo'lmaydi. Bu qachondir to'xtaydi. Boshqa tomonlarni ham mashini siz eting. Mana siz hozir yoshlarimizga bir namuna bo'lib bir gapiring shu narsani. Maktabda 13-14 yoshlar deganingiz uchun u paytlar uchun bola maktabda o'qiydi. Maktabda baholarimga keladigan bo'lsak, faqat 4 va 5. Umuman o'qish tashlab qo'ymaganman va tashlash niyatim ham yo'q. Hozirda angliski bo'yicha ingliz tilidan IELTS sertifikatini ham qo'lga kiritganman va undan tashqari SAT sertifikatini ham qo'lga kiritganman. Bu SAT da ham ingliz tili, ham matematika. Matematika ham ingliz tilida bo'ladi va shu IELTS ham, SAT ham qo'limda bor, o'zim erishganman. PUBG o'yinlarga, mashinalarga ingliz tili nimaga kerak? Shuni ham tushuntiring. Bolalar o'qisin tilni. Shuni ham tushuntiring. Ingliz tili asos, ingliz tili va rus tili PUBG ni professional o'yinga chiqmoqchi bo'lganlar uchun asosiy narsa deb hisoblanadi. Chunki qancha tilni yaxshi bilsangiz, shuncha yaxshi jamoalarda o'ynashga sizlarda sharoit bo'ladi va o'yiningiz o'zingizni ko'rsatishingiz qancha yaxshi bo'lsa, shuncha yaxshi, juda ham zo'r rezultati bo'lgan komandalar sizni chaqirish mumkin. Agar siz tilni bilmasangiz, u komandalarga hech qanaqasi yo'q, qo'shila olmaysiz. Endi Abjabir akani savolida shu ma'no borki, bu kiber sportchining intellektual salohiyati qanaqa talab qilinadi? Yo faqat shu o'ynaydimi, yo undan juda katta aql, idrok. Ertaga mana o'shaqa Nepalga boryapman, deyapsiz-a? U yerda men hayronman, stadionda to'planib o'ynaysizlarmi, yo xonalar bo'ladimi? Shularni ham tushuntirib beringda. Yo'q, u yerda tilni bilmasangiz, u yerga borishingizni hojati ham bo'lmasa kerak. Shunaqa. Yo'q, u yerda arena bo'ladi. Xuddi mana shu studiyaga o'xshagan arena qilinadi. 16 ta jamoaga moslab, 16 ta jamoa hammasi bir-biri bilan o'yinlardan oldin tajriba alishadi va undan keyin esa уже o'yin boshlangandan keyin, o'sha chempionat boshlangandan keyin bir-biriga raqib sifatida o'yinlarni davom ettirishadi. Ba'zi bir jamoalarda bo'lishi mumkin, prosta tajriba alish uchun ham muloqot qilish kerak va muloqot uchun bu eng muhimi til bilish. U yerda o'zbek jamoalar yo'q, faqat biz ketyapmiz O'zbekistondan, faqat bittagina jamoa va boshqa jamoalar bilan bizga muloqot qilish uchun ingliz tili va rus tilini juda ham yaxshi bilishimiz kerak. Agar u tillarni bilmasak, biz juda ham qiynalamiz va u narsa yomon bo'ladi. Shu darajaga qanaqa yetishgansiz? Eting, yosh bizni mana ko'rsatuvni ko'radi bolalar. Qanaqa yetishgansiz shu natijalarga? O'zim ham PUBG o'ynayotgan, o'ynash boshlagan paytim ingliz tiliga ham borayotgan bo'lganman va ko'raman, o'zimda o'yin bor, talantim bor va juda ham yaxshi rezultatlarga erisha olaman. Boshida uydagilarim qarshilik qilgan, lekin tushuntirganimdan keyin ularga shu o'qishimni ham tashlamayman, oxirgacha yetkazaman deb tushuntirganman. O'shandan keyin rozi bo'lishgan va ular menga kun tartibi qilib berishgan. O'qishga borib, o'qishlarimni qilib, keyin vazifalarni bitirib bo'lganimdan keyin baholarimga qarab kuniga 2 soat, 3 soatlab o'ynashga ruxsat berishgan. Shunaqa. Demak, bu o'yin insondan endi jahon chempionati bo'lsa, olimpiya o'yinlariga kiritiladigan bo'lsa, juda katta intellektual salohiyat talab qilinadi. Bora-bora endi hamma narsa raqamlashib ketsa kerak-da. Ota-onalarga ham ko'p narsa bog'liqdi. Ota-ona mana shunaqa paytlarda ko'rdingizmi? Qo'llab-quvvatlagan ota-ona, o'qishiga ham qaragan, vaqt ajratgan, shunga ham qarash kerak, e'tibor berish kerak. Bu qizimiz marhamat. Avvalambor ota-onani roziligini olish kerak. Shu o'zgacha ish bo'ladimi yo o'qishinglar bo'ladimi? Ko'pincha boshida ota-onalar boshqacha qarashadi bu narsaga, bu sohaga.
Da, tushunishmaydi. Tushuntiraman, sezam, tushunishga harakat qilishmaydi. U darajaga biz qanaqa qilib kelganmiz, o'sha o'qishimizni yoki ishimizni bitirib, keyin bemalol uje o'sha ota-onaning roziligi bilan o'zimizni sohamizga kirishganmiz. Endi ota-onalar ham bir tomondan bu faqat o'ynayversa, bu o'yinlar xavflimi, xavotirlimi degan tushuncha ham ota-onada tabiiy paydo bo'ladi. To'g'ri, u narsa, da, to'g'ri, u narsa qachonki tushadi, qachonki uyga o'sha qaysidir foyda istaysiz. Mablag' olib kelsangiz, sarmoya olib kelsangiz, boshqacha qarashadi, keyin uje poddershkada bo'lishadi, tushunishadi, to'g'ri, buni orqasidan pul ishlasa bo'ladi, buni orqasidan shu bolani bizga yordam etayotdi. Shunga o'xshagan faktorlarga qarab, ular keyin boshqacha qarashni boshlashadi. Xo'p, endi hozir esdan chiqmasdan yana bitta muhim savol. Mana sizlarni ko'rib, kiber sportchi bo'laman degan yoshlar bo'lsa, ular qanday qilib faoliyatini boshlash mumkin? Kiber sportchilar asosan ulardan ko'p narsa talab qilinmaydi. Sport kabi, bizda an'anaviy sport kabi albatta qanaqadir murabbiy oldiga borish yoki deylik, juda ko'p jihozlar kerak bo'lmaydi. Sizga o'sha o'yin uchun deylik, qurilma, gadget yoki bu bo'lsin, telefon yoki bu kompyuter bo'lsin, shunchaki o'sha gadjetlarning o'zi va internet yetarli bo'ladi. Siz bemalol YouTube platformalariga kirib yoki Google dan bemalol o'yinni qanaqa o'ynashni yoki deylik, o'sha qanaqa qilib o'yiningizni yaxshilashni bemalol video kontentlardan ko'rib bilib olish mumkin bo'ladi. Undan keyin esa albatta deylik, mana assotsiatsiya xodimlari shu yerda, O'zbekiston kibersport assotsiatsiyasi qolaversa boshqa yana tashkilotlarni deylik, yordam qo'llari cho'ziladi. Xo'p, marhamat. Assotsiatsiya tarafdan bu yo'nalish bo'yicha shu yoshlar imtirozi ko'payish uchun ko'p taramat turnirlar o'tkaziladi, musobaqalar, ochiq musobaqalar, bolalar gadjet yoki internet borlar shu musobaqa ochiq ro'yxatdan o'tib va musobaqada bellashuvda o'zini ko'rsatsa bo'ladi. Buni endi nima deb o'ylaysizlar? Yoshlarni ichida keng targ'ib qilish kerakmi? Yo ular bu narsaga bir, menimcha ota-onaga ko'proq bog'liq, endi har bitta ota-ona baribir telefonni bolalar qo'ymaydi. Baribir oladi, baribir o'ynagisi keladi. Endi ota-ona qarash kerak, ko'rish kerak-da. Baribir har bitta boladan ham kiber sportsmen chiqavermaydi. Hozir biz oddiy tuyulayotgan bo'lishi mumkin, lekin bu narsani ichiga kirsangiz, bir murakkab protsessda bu o'z aslida bu bolalar ham hozir ancha ish qilib qo'ygan. Bu hozir Nepalga borishdan oldin qancha ter to'kkanini faqat o'zi ichida bilishadi-da bular. Ichida bilishadi. O'shanga ota-ona o'sha narsaga agar bola talanti bormi, birga borsin o'sha chempionatiga. Qo'lini yetaklab, yur o'g'lim, qizim, ko'rsin. Qalaqa? Yutdimi? Yaxshi, keyingisiga olib borsin. 3-chisi, 4-chisiga qarasa, yaxshi ketyaptimi? Shuni yolishdi, o'sha kiber sport assotsiatsiyasiga bor, boshqa yoqqa borib, uni keyin rivojlantirsa bo'ladi. Agar o'yin uchun o'yin bo'lib qolayotgan bo'lsa, oddiy gaming deyishdi, undan foydasi yo'q. Undan ko'rasa o'sha kel bolam, senda unaqa bu narsaga menimcha unaqa kuchli emas ekan talanting, ke shaxmat o'ynab ko'r, yo balki matematika olimpiadasi borardisan, yo ona tili adabiyot boshqa narsaga yo'naltirsa ham bo'ladi. Bu har bitta qo'liga telefon olgan odam kiber sportsmen degani emas avvalambor. Ikkinchidan boya arena haqida gapirdingiz. Bir katta masshtabda o'tkaziladi-da. U chempionatlarni bir ko'rsangiz, o'zi u katta translyatsiya, prямой efirli bo'ladi. Xuddi olimpiada qanaqa o'tkazilsa, xuddi shunaqa o'rtada o'sha hamma sportsmenlar yig'ib qo'yib, oynali mamlaqa katta joy qilib qo'yadi-da. Hammasini oynali, hammasi kompyuter yoki telefonda o'tiradi. Atrofda muxlislar yig'ilgan katta zal, arena, baqir-chaqir. Xuddi oddiy sport qanaqa o'tadigan bo'lsa, o'tda ham xuddi shunaqangi bir ajotaj, baqir-chaqir, fanatlar va eng asosiy narsa bayroq. O'zbekiston mana shu bola chiqishadi, xudo xolasa yonligida O'zbekiston bayrog'i turadi. Va xudo xolasa yutsa, katta qilib o'tda ham O'zbekiston bayrog'i tepadan mundoq tushib keladi. Va shu komanda O'zbekistonning komandasi yutdi deb, bular ham bayroqni tepaga ko'tarib, xudo xolasa katta qilib olib kelishadi maralarni. Xudo xolasa sizdan kutib qolamiz shunaqa g'alabani. O'zimiz ko'rsatamiz mana shu yerda. Xudo xolasa. Xudo xolasa. Mana shu yerda ozgina bir psixologik tahlil qilib berishga ruxsat bersanglar, o'zi. Marhamat. Sportda ham professional va havaskor sport bor-da. To'g'ri. Va hozir bu yerda aytib o'tilayotgani ham, masalan, kiber sportchilar
aytaylik qanaqadir musobaqalarga qatnashib, natijalar qilishga harakat qilib, aniq maqsad va o'sha maqsadga olib boradigan strategiyasi bor bo'ladigan bo'lsa va shu strategiya bo'yicha qanaqadir harakat qilayotgan bo'lsa, demak, kibir sportchi desa bo'ladi. Muayyan qandaydir bir ishonsa bo'ladi, imkoniyatlar yaratib bersa bo'ladi. Lekin havaskor sportchi ham deylik. Misol uchun, o'zi havaskor sport nima uchun havaskor sport? Birinchi navbatda u o'zi uchun shug'ullanadi. Agar haqiqiy jismoniy sport bo'ladigan bo'lsa, tanani bir sog'lig'ini yaxshilash uchun. Aksincha, bu yerdagi bu sport bo'ladigan bo'lsa, misol uchun, sport deb o'ylab shug'ullanadigan yoshlarimizga shu narsani aytib o'tish kerak. Aytaylik, har qanday shu bevosita kibersport mashg'ulotini ham aniq maqsadga ega bo'lish kerak bu yerda. Agar maqsad bo'lmaydigan bo'lsa, demak, siz shunchaki vaqtingizni o'tkazyapsiz. Siz shunchaki vaqtingizni o'ldiryapsiz o'sha telefon bilan yoki gadjetni yoki kompyuter qarshisida. Shundan kelib chiqqan holatda o'z navbatida, misol uchun, kibersportda qandaydir katta natijalarni bir ko'rsatish uchun menimcha sportchilar hozir mana shu kibersportchilar tasdiqlasa kerak, muhim ko'nikmalar zarur. Ozgina o'rganishga harakat qiling, eng muhim psixologik, intellektual ko'nikmalar kerak. Xo'p, birinchisi bu konsentratsiya, diqqatni jamlay olish. Mana o'zingizlar aytinglar, agar diqqatingizni yetarli darajada jamlay olmasangiz, konsentratsiya yaxshi bo'lmaydigan bo'lsa, katta ehtimol bilan siz nimanidir o'tkazasiz va natijangiz yomonlashib ketaveradi. Ikkinchisi, bu narsani biz decision making deymiz, qaror qabul qilish. Qaror qabul qilish ham o'z-o'zidan oddiy ko'nikma emas. U ham muayyan bir masalalar, muammolarni yechib, o'z ustida ishlagan odamdagina qaror qabul qilish ko'nikmasi shakllanadi. Va keyingisi ijodiy fikrlash. Ijodiy fikrlash degani ko'p holatda, misol uchun, biz ijodiy fikrlash deganda she'r yozish, roman yozish yoki qandaydir tasviriy san'atni tushunamiz. Yo'q. Zamonaviy dunyoda ijodiy fikrlash bu narsa muammolarni hal qilishga olib boradigan ijodiy fikrlash sanaladi. Chunki bularning o'yinlarida o'z navbatida turli xil masalalar, muammolar bo'ladi va o'sha muammolarni ijodiy yondashuv asosida fikrlab hal qila olish ham eng muhim ko'nikmalar hisoblanadi. Endi Abjabar aka, endi aytaylik, mana mana shu 3 ta ko'nikma ham o'z-o'zidan paydo bo'lmaydi. O'z-o'zidan bola tug'ildi, 18-17 yoshga yetdi, unda ijodiy fikrlash, qaror qabul qilish yoki diqqatni jamlay olish ko'nikmasi o'z-o'zidan paydo bo'lib qolmaydi. Mas'uliyat ekanda bu. Bu nimani hisobidan bo'ladi? Misol uchun, diqqatni jamlay olishni, treningovka qilishni eng yaxshi usuli bu kitob o'qish. Katta ehtimol bilan mana shu sportchilarimiz kitob o'qishgan va diqqatni jamlashni o'rganishgan, diqqatni treningovka qila olishgan. To'g'ri aytasiz. Keyingisi xotira elementar. Endi qanchalik insonda ko'p informatsiya bilan, bilimlar bilan tanish bo'ladigan bo'lsagina ijodiy fikrlash hosil bo'ladi. Agar umuman bilim bo'lmaydigan bo'lsa, ijodiy fikrlash o'z-o'zidan paydo bo'lmaydi. Endi qaror qabul qilish uchun esa inson tahlil qila olish kerak. Analiz sintez deymiz oddiy tilda. Inson tahlil qila olsagina keyin ijodiy fikrlay oladi. Nimadir muammodan yechimni qidirib topa oladi. Hech bo'lmaganda yechimni izlash bir motivatsiyasi paydo bo'ladi. Bu ham o'ziga xos shunaqa fikriy, tasavvuriy motivatsiya hisoblanadi. Endi katta ehtimol bilan bu yigitlar katta natijaga erishgungacha mana o'zlari aytayotdilar. IELTS sertifikatim bor, o'sha matematikani yaxshi o'qiganman. Bu degan IELTS o'zi, IELTS oddiy odam katta, misol uchun, 5.5 dan yuqori olish uchun sizning intellektingiz 90 dan baland bo'lishi kerak. Bu tasdiqlangan holatda, ya'ni siz tahlil qila olish kerak. Diqqatingiz jamlab nimandir yozib, chizib, nimandir ifodalar bera olishingiz kerak. Shundan kelib chiqqan holatda o'sha hozirgi yoshlarimizga boyagi akamiz aytgan fikr, kibersportda ham natija qilish uchun shunchaki telefonda o'tirib, o'yinni o'zi yetarli emas. Albatta, o'qish, o'rganish, qo'shimcha ravishda intellektual dunyoqarashni kengaytirish muhim ahamiyat kasb etadi. Yakkama-yakka bir Amerika qit'asidagi ham men uyda o'tirib o'ynasam bo'ladimi? Bo'ladi. Bo'ladi. Xohlagan joyingizdagi odamlar bilan o'ynasangiz bo'ladi. Uni bir shartlari bor, mana futbolni sharti bor, shaxmatni sharti bor. Buni ham qanaqadir bir qoidalari bormi? Hamma o'yinni qoidasi bor va qoidani bizgandan keyin unga yarasha javoblari ham bo'ladi. Masalan, cheating desa, qoidani buzish, qo'shimcha приложение программалардан foydalanib o'yinga kirsa, просто телефон o'sha telefondan qaytib kirmaslikdi, kirmaydigan qilib qo'yadigan banlar bor. Просто yopib qo'yadigan. Bu ham halollik kerak bo'lar ekanda. To'g'rilik, halollik.
Endi yana bitta savolda. Olimpiada singari o'yinlarning ham turlari bor-da. Endi faqat o'tirib o'ynash, faqat otish emas-da. U yerda kimdir bazasini egallash bor, kimdir otishadi, kimdir yana strategiya misol uchun kimdir egallab turib, hatto armiyani olib, boshqa armiyaga qarshi kurashadi. Endi bu yerda ham misol uchun bitta o'yin o'ynaydigan odam ikkinchi o'yinda ham master bo'la oladi degan emas-da. Misol uchun aytaylik CS:GO otishma bo'lsa, Dota bu ko'proq strategiya. CS:GO chempioni Dota'ning chempioni bo'la oladi degan emas-da. Yo va Dota'ning chempioni CS:GO chempioni bo'la oladi degan emas. Demak, misol uchun Olimpiadada ham suzish bor, to'g'rimi? Boks bor, yengil atletika bor va boshqa yana ko'p sport turlari bor. Bu yerda ham o'yinni xillari juda xilma-xil va har bitta o'yinni o'zini mahoratini ustasi bor. Va bitta mahorat usta mana aytilyapti PUBG. PUBG telefonda o'ynashadi. A bu PUBG ni kompyuterda o'ynaydiganlar bor. PUBG ni telefonda o'ynaydiganlar boshqa klassga kiradi. Xuddi shu o'yinni kompyuterda o'ynaydiganlar boshqa klassga kiradi va kompyuterda o'ynagan odam uni telefonda o'ynamasligi mumkin yaxshi va balki teskarisi ham. Telefonda yaxshi o'ynagan odam uni kompyuterda o'ynamasligi mumkin, lekin bitta o'yin kalasi ham. Pul yutqizib qo'ymaydimi? Shunaqa ham bo'lib turadi-ku. U boshqa sohalarda, lekin bu yerda mana shunaqa xavf yo'qmi? To'g'ri, farzandga birinchi o'rinda qanaqa yo'nalish bo'lishdan qat'iy nazar, sportga berganingizdan keyin ham o'g'lingizni qanaqa sport turi bo'lishdan qat'iy nazar, siz albatta murabbiyi bilan to'laqonli aloqada bo'lishingiz kerak. Deylik, qanaqa ketyapti, ulgura olyaptimi? Deylik, orqada qolmayaptimi? Bu yerda ham xuddi shu holat. Ya'ni kibersport bilan farzand shug'ullanyaptimi? Albatta, buni nazoratga olish kerak. Deylik, kibersport bo'lishi ham shart emas. O'yin o'ynashga, shunchaki hordiq chiqazish uchun, zavq olish uchun o'yin o'ynayotgan bo'lsa ham, albatta buni chegaralash kerak. Ya'ni deylik, ma'lum bir vaqtdan ma'lum bir vaqtgacha ham o'ynashga ruxsat berish, qanaqa o'yinlarni o'ynayotganini biroz tushunishga harakat qilish, bu ham juda ham bir muhim nuqtalardan bittasi va ota-onalardan, hozirgi zamonaviy ota-onalardan talab qilinadigan narsa. Xo'p, yana bitta savol. Qaysi mamlakatlarda kibersport rivojlangan? Rivojlangan. Albatta, bu savol juda o'rinli savol. Xitoy, AQSh, Yevropa davlatlarida har xil o'yin turlari rivojlangan va o'sha o'yinlar ichidagi kibersport ham o'zidan rivojlangan. Mana misol uchun bizda hozir onlayn bo'yicha, ya'ni onlayn faol o'yinchilar bo'yicha PUBG Mobile birinchi o'rinda turgan bo'lsa, demak, bizda kibersportimizda PUBG Mobile anchagina natijalari ham yaxshi. Qaysi o'yin ma'lum bir davlatda o'yinchilari ko'p bo'lsa, o'sha o'yindan kibersport natijalari ham anchagina yaxshi bo'ladi. Demak, Xitoyda shiddat bilan rivojlanishiga ma'lum ma'noda ko'p o'yinchilarni ham ishtirokchilar ko'pligi. Chunki o'zingiz aytyapsiz-ku, juda katta intellektual salohiyat talab qilinadi deb. Endi qizlarimiz ham mana qiziqib boshlabdi, marhamat. Siz ham kibersportchimi? Yo'q, men kibersport mutaxassisman, assotsiatsiyadan. Hozir kibersportga yana bitta yo'nalish kirgan, Fidgetal degan. Bu faqat kompyuter yoki telefonda o'ynamas, lekin mana fizikiy sport ham. Futbol o'ynaysiz PlayStation'da, keyin fizikiy hayotda ham o'ynaysiz. Bu bo'yicha 2024-2025-da bizda ham miravoy o'yinlar bo'ladi. Prezidentimiz o'zi aytganlar, shunga bu ham faqat mana uyda o'tirib kompyuter o'ynamaysiz, lekin bunaqa sportdan fiziki bilishingiz kerak. 25-yil olimpiadaga kiradi dedingiz, a? 25-yil olimpiadaga kiradi. Olimpiadaga hozir kirdi, lekin 25-yil Saudiya Arabiston davlatida shu olimpiya o'yinlari birinchi kibersport olimpiya o'yinlari o'tiladi. Saudiyada. Ha, demak bu muhim ekan, endi tushunarli. Mana shu katta musobaqalarga agar biroz yana to'xtalib ketadigan bo'lsak, o'zimizga ham bog'liq tomoni bor. Aynan mana shu aktiv onlayn o'yinchilar ketidan deylik, nafaqat bu ketidan, balki kibersport uchun amalga oshirilayotgan sa'y-harakatlar ketidan juda katta bir yangiliklar bo'lib o'tayapti. Nafaqat shu 2025-yilda Saudiya Arabistonida birinchi kibersport olimpiada o'yinlari, balki o'zimizga aloqadori 2026-yilda Fidgetal o'yinlari, muhtaram prezidentimiz aytib o'tganlaridek, mezbonlik qilamiz. Har holda shu kutilyapti va 2025-yilda PUBG Mobile Global Open musobaqasi aynan O'zbekistonda o'tkazilyapti. Bu PUBG Mobile ichidagi klublar o'rtasidagi jahon chempionati. Demak, hozirdan bunga kuchli tayyorgarlik ko'rish kerak ekanda.
Men bu yigitlerimiz küçülü tayargarlık görüp, demek ki... Oyuncularımızdan karaydıgan bulsak, biz bana Yoshlar Ishlari Agentligi faaliyeti davomida kibersport musobaqalarini o'tkazganimizda mahalladan chiqib kelgan o'sha havaskor o'yinchilarni tahlil qilganimizda ularning statistik ma'lumotlari shuni ko'rsatdiki, ular o'zini havaskorligidan kelib chiqib o'ynadi. Yuqorida hamkasbimiz ham aytdi, unga professional yondashuv yoki psixologik qanaqadir ko'mak yoki yordam olmagan, bilim unaqa egallamagan. Shuni orqasidan 22-yilga kelib prezident kibersport to'g'risida qaror qabul qilib berdi. U qarorga ko'ra jismoniy tarbiya va sport institutida alohida bakalavr bosqichi uchun kibersport yo'nalishi ochildi. Hamda uje 2 yildan buyon qabul qilinib, ular trener, o'sha malakali bakalavr diplomiga ega bo'lgan trener, kibersportchi yoki sharhlovchi yoki shunaqa kibersport turlari bo'yicha psixologik o'sha psixologlar, pedagoglar yetishtirib chiqadigan alohida bakalavr yo'nalishi ham ochildi. Endi biz u musobaqalarda ishtirok etgan havaskor o'yinchilarni xuddi oddiy mana olimpiadagi sport turlaridagi trenerlarimiz kabi ularni saralab olishimiz mumkin. Ularni orasidan professionallarini qaysi biri milliy terma jamoamizga o'sha yo'nalish bo'yicha mos yoki qaysi biri o'sha o'zini bosib olgan professionalligini qobiliyatini ko'rsata oldi. Demak, shuni biz milliy terma jamoamizga mana bu PUBG Mobile sport turi bo'yicha olsak bo'ladi yoki Dota 2 bo'yicha olsak bo'ladi. Jamoani shakllantirishda boy etdi, sportda tanish bilichilik bo'lmaydi. Hammasi o'zini qobiliyatini orqasidan. To'g'ri. Demak, bitta jamoada uni sheriklari bo'lib shu paytgacha o'ynab kelgan sheriklari emas, balki boshqa viloyatdan, boshqa hududdan kelgan sheriklar undan ham yuqori bo'lib, bitta jamoada O'zbekiston sharafi uchun boshqa xalqaro chempionatlarda ishtirok etish mumkin. Endi ularni mana hozir digital musobaqalari dedi. Bu agar xabaringiz bo'lsa, prezidentimiz Rossiyaga tashrifi davomida o'sha Rossiya prezidenti digital o'sha musobaqalar bilan tanishtirganda 26-yil o'sha O'zbekistonda bu musobaqani tashkil etamiz degan. Buni digitalda kibersportdan birmuncha farqi jismoniy harakat ham undan talab qilinadi. Ya'ni ular o'sha maxsus ko'zoynaklar deymiz, o'sha maxsus ko'zoynaklar taqqanda yoki qo'shimcha texnikalar, qurilmalar bilan birgalikda o'sha raqamli o'yinlarni o'zini o'sha real jismonan mana shu robotlar yasashadi-ku, urushib, u bunga kirmaydimi? Bu robototexnika. Robototexnikadagi o'sha sumo, har xil kurashlarni robotlarda sinash o'yini. A bu digitalda esa o'sha maxsus VR achkilarni taqqan holda o'sha raqamli o'yinlarni o'ynab musobaqalashadi. Umuman mana shu kibersport O'zbekiston yoshlarining intellektual nuqtai nazardan yuksalishiga xizmat ham qiladimi? Albatta. Bu intellektual chunki Janubiy Koreyada ham rivojlangan ekan, Amerikada rivojlangan ekan. Demak, endi xalqaro tajribalarni qaraydigan bo'lsak, mana yuqorida ham aytdi, Xitoyda shunday tajriba qilishadi. Ularda davlat tomonidan maxsus platformasi ishlab chiqilgan. Ya'ni o'sha ko'chadagi oddiy kibersport klubiga ham borib, game klub deymiz, game klubga borib ham o'ynaganingizda o'zingizni pasport ma'lumotlaringizni kiritar ekansiz va bu pasport ma'lumotlar orqali sizni voyaga yetgan yetmaganligingizni tizim o'zi aniqlashtiradi. Voyaga yetganingizdan so'nggina o'sha tizimga siz kirib o'yin o'ynashingiz mumkin kompyuterda. Bitta narsani sizlardan tushundim, sababi men o'g'lim orqasidan bir sizlarga o'xshagan mutaxassislar bilan maslahatlashganimda ular bir gapni gapirdiki, kibir sportchi bo'lish uchun nafaqat kibir, boshqa bir sport turi bilan ham shug'ullanish kerak, jismonan sog'lom ham bo'lish kerak degan. Jismonan sog'lom odam suzishga borish kerak, yugurishga bir narsa, bu narsa bir-biriga o'zbek bog'liq. Chunki bu narsa miya ishlagandan keyin butun tana jismonan sog'lom bo'lish kerak. Kibir sportchi deb turib, hozir bu bolamiz o'zini misolda aytib berdi, menimcha to'liq fikrini bayon qila olmadi. Kibir sportchi, professional kibir sportchini oladigan bo'lsak, u faqat ertalabdan kechgacha, mana biz siz bilan ishda ishlaymiz, 9 dan 6 gacha ish vaqtimiz bo'lsa, bularni ham ish vaqti bor. Lekin ularni o'zini alohida kun tartibi bo'ladi. Chunki bularni o'zining treneri bor, belgilab beradigan. O'sha nechidan nechigacha o'yin o'ynashi, nechidan nechigacha turnir o'yini o'ynashi,
psikolog bular bilan shug'ullanadi, yarim soat, bir soat individual yakka tartibda guruhda shug'ullanadi. Undan tashqari o'zini asosiy faoliyati bo'ladi. Kimdir o'qiydi, kimdir ishlaydi qayerdadir yoki o'sha aytganingizdek u musobaqalar yoki mashg'ulotlar tugagandan keyin bo'ldi, o'zining shaxsiy hayoti bo'ladi. O'zining shaxsiy hayotida esa siz aytganday ota-ona sifatida unga qo'yib berasiz. Bor, sportingga bor, suzishingga bor, futbolingga bor, boksingga bor va hokazo yoki ko'chaga chiqib uydagi misol mehnat uydagi qilinadigan mehnatingni qilgin. O'shalar bilan alohida faqat ertalabdan kechgacha o'yin o'ynash unaqa vaqtda o'tilmaydi. Shuni aytinglar-da, u zarar, bolaning miyasiga ham, sog'lig'iga ham zarar bo'ladi. Marhamat. Birinchi o'rinda shu boya aytib o'tgandek vatan sportchilarini tabriklash bilan birga shu IT olimpiada informatikada yutgan yo'nalishdagi hamkorlarimizni ham tabriklamoqchiman. Mana biz tanganing ikkita tomoni bo'lgandek, mana o'yin o'ynash orqali pul topish yetamiz. Biz sal boshqacharoq o'yin yaratish orqali ham pul topish imkoniyati borligini ko'rsatib o'tmoqchiman. Chunki o'zimiz shu raqamli texnologiya vazirligini qo'llab-quvvatlash orqali hozir o'yin yaratish yo'nalishida ketyapmiz. Ya'ni mana kursimiz nomi kibersport va kelajak o'yinlari. Hamma bola ham kibersportchi bo'la olmaydi, bir 100 tadan 10 tasi bo'lishi mumkin. Qolganlarga nima tavsiya beramiz, nima yo'nalish beramiz? Bitta o'yin yaratish orqali 10 ga yaqin sohani qamrab olishimiz mumkin. Bu 2 ta artist, 3 ta artist yoki modeler. Chunki biz komanda yig'ganimizda shu kibersportchi bo'lib, lekin bir ma'lum bir darajaga chiqa olmagan, lekin g'oyasi bor bolalar mana hozir yaratish bilan shug'ullanyapti. Qoyil. O'yin yaratish ham dunyodagi topadigan puli juda katta hisoblanadi. Mana 2023 yil yakunida 250 milliard dollarga yaqin pul topgan. Undan tashqari bu bo'linadi. Mobil o'yinda, kompyuter o'yinlari, VR o'yinlari, yer texnologiyalari. Mana bular orqali ham bolalar yaxshi pul topishi mumkin. Ya'ni o'yin yaratish orqali va o'yin o'ynash orqali pul topish. Xo'p, katta rahmat. Mana har holda Abjabor aka kibersport to'g'risida muayyan tushunchaga ega bo'ldik. Bu demak, nisbatan yangi avlod o'yini, uning ham fazilatlari bilan tanishdik, muhimligi. Chunki kompyuterda o'ynab o'tirib bola vaqtini o'tkazmasdan aynan shu sohaga qiziqsa, demak, u intellektual nuqtai nazardan yuksalar ekan. Biz endi mana bugun ko'rsatuvimizda kibersportni, haqiqiy sportni bir targ'ib qilishga qo'shilgan qisqagina hissa bo'ladi degan umiddamiz. Siz Nepalga borib albatta g'alaba qilib kering do'stim. Biz sizni yanada tabriklaymiz. Sizlarga ham mana yana o'sha olimpiada qarang. Mamlakatimizda tantana, bayram. Hozir hamma ko'chada, hamma xursand bir-birini tabriklayapti. Bu tarixiy g'alaba. Ertaga xudo xolasa sizlar ham Saudiya Arabistonidan kelganlaringda bugungiday olimpiya o'yinchilarini kutib olganday shodiyonalik bilan, xursandlik bilan bayrog'imizni ko'tarib kirib kelsalaring biz quchoq ochib kutib olamiz. Buning uchun esa albatta mehnat qilish kerak. Sizlarni yana bir bor olimpiyadada erishgan yutuqlarimiz bilan chin yurakdan tabriklayman. Bu millionlab odamlarga bu nima deydi? Rag'bat ruhi yuqdi. Ayniqsa sizlarda men juda katta ishonchni ko'ryapman. Endi O'zbekiston tom ma'noda yangi sport makoniga, maskaniga aylanib boryapti. Omad yor bo'lsin. Muhtaram tele tomoshabinlar, shuning bilan munosabat ko'rsatuvini bugungi sonini yakunlaymiz. E'tiboringiz uchun rahmat, xayr, salomat bo'linglar.